o'zini yaratgan bandalarining xilqatini yaxshi bilgan Alloh shuning uchun ham Qur'onda erkakni oila boshlig'i qilib tayinladi. Ar-rijalu qawwamuna ala nisa deydi Alloh Qur'onda. Erkaklar oila boshlig'i. İslam faylasuflari aytadilarki, nega Alloh taolo odam alayhissalomni tuproqdan yaratib, yana momo havo onamizni ham tuproqdan yaratib qo'ymasdan, balki odam alayhissalomni qovurg'asidan yaratdi. Bundan bir necha asr muqaddam qovurg'adan yaratdi degan narsani biz tushunmasligimiz mumkin edi, ammo 21 asrga kelib hujayradan ko'paytirishi mumkin degan narsani hammamiz bilganimizdan keyin bu narsani to'g'ri qabul qilib Allohga hamdlar aytamiz. Hozir klonlash degan narsani chiqarib olib butun dunyoga jar solyapti. Bir paytlar odam alayhissalomning qovurg'asidan momo havo ona yaratilgan deganimizda ustimizdan kulganlar, endi o'zlaricha yangilik yaratib butun olamda biz ishg'ol qildik deyapti. Holbuki bundan bir necha asr muqaddam Qur'onda o'zi aytgan edi, hadisda kelgan edi. Demek momo havo onamizni odam alayhissalomning qovurg'asidan yaratdi. Ulamolar aytadi, faylasuf olimlarimiz, nega bunda? Bunda nima hikmat bor? Hikmat shuki, bu seni bitta a'zoying. O'zingni a'zoying. Bunga kelgan xafalik senga kelgan xafalik. Bunga kelgan xursandchilik seni xursandchiliging. Buni olganingdan keyin sen butunga aylanasan, o'z qovurg'angni o'zingga qabul qilasan degan ma'noda o'z qovurg'asidan o'ziga jufti halol yaratilgan. Shuning uchun ham vaqtiki kelib hayot qurish davrida qarasangiz, kelin kuyovlar juda ham bir-birlariga o'xshab qolishligi, tafakkur yuritishligi, boshqaligi, yoshi katta hojdadalarimizga hazil aralash aytib qolamiz. Hojdada yoshi katta bo'lgandan keyin kampirdan qo'rqib qoladimi, nima desa xo'p deydigan bo'lib qolasiz deymiz. Otaxonlar kuladi, yo'q unday emas. Yillar davomida shunday yashaganimizdan keyin bir-birimizni fe'limiz moslanib qoladi. O'zimizni ichimizdan o'tayotganda ayolimiz bizga aytadigan bo'lib qoladi. Xohlasak ham e'tiroz qilmaydigan bo'lib qolamizda deb kulyaptilar. Dar haqiqat, uzoq yillar yashash davrida bir xil fikr, ham fikrlik paydo bo'lar ekan, modomiki bir-birlarga muhabbat, sadoqat bilan bo'lsa. Kelin kuyovlar mana shunday hayot kechirmoqligi kerak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Muhtaram azizlar, haqiqatda olib qaraganimizda umr g'animat ekan. Kunlar o'taverar ekan, soniyalar o'taverar ekan, har yili bir o'tgan davrga yana kimlardir qaytib kelar ekan, kimlardir kela olmas ekan. Muborak bir oylardan biri bo'lgan Rajab oyiga ham kirib keldik. Shuning uchun sizlarga Rajab oyi haqida bir ozgina ma'lumot berib qo'yishlikni lozim topdik. Alloh haqqasi va jalla Qur'oni Karimda oylarni 12 oy qilib yaratganini aytadi. Va mana shu 12 oyning to'rtasini xurum oylarga aylantirgan. Xurum degani urushish harom qilgan, vayronkorlik yoki boshqa yomon ishlarni qilishlik harom qilingan oylar turkumiga kiradi. Mana shu 4 ta xurum oylardan bittasi bu Rajab oyidir. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham bu haqida quyidagi hadisni aytadilar. Zamon Alloh taolo osmonlar va yerni yaratgan kunidagidek holatga qaytdi. Bir yil 12 oydir. Shulardan 4tasi harom oylar bo'lib, 3tasi ketma-ket keladi. Zulhijja, Zulqa'da, Muharram va Jumadul Oxir bilan Sha'bon orasida esa Muzarning Rajabidir dedilar. Rajab oyi demak azizlar xurum oylardan biri, ya'ni urushish va vayronkorlik harom qilingan oylardan biri ekan, bu oyda nimalar qilmoqligimiz kerak? Rajab so'zini o'zining ma'nosiga keladigan bo'lsak, hayo qilish, saqlanish degan ma'nolarni beradi. Mana shu ma'nodan kelib chiqadigan bo'lsak, azizlar, Rajab oyida demak biz ko'proq hayoni o'zimizga ta'lim qilishimiz kerak. Chunki mo'min musulmon doim hayoli bo'lmoqli kerak. Va bu xurum oylarda har qanday urushni to'xtatmoq kerak. Hatto bu xurum oylarida islomdan avval ham urushlar to'xtagan. Otasini qotilini ko'rib qolgan inson ham otasini qotiliga biror narsa qilmagan. Chunki xurum oyida ko'rib qoldi. Aytaylik Rajab oyida dushmanini ko'rib qolsa ham hozir bunga yomonlik qila olmayman, chunki Rajab oyi xurum oylardan biri deyilgan. Biz esa musulmon sifatida 14 asrdan beri buni eshitib kelayotgan ummat ekanmiz. Albatta, har qanday holatda ham urushni to'xtatish kerak. Bu dinimizni qarangki, insonlarni urushishlikdan to'xtatishga bo'lgan harakat. Agar 12 oydan 4tasida urushish harom qilingan bo'lsa,
her qanday düşmanlik kayfiyatida turgan qavm bu oylarda urushmaydigan bo'lsa, keyinchalik ular sulhga o'tishli aniq. Lekin afsuski hozirgi kunda hatto xurum oylarda ham urushni to'xtatishmayapti. Zulqa'da, Zulhijja, Muharram, Rajabni qo'ying, hatto Ramazon oylarida ham urush to'xtatmayapti. Alloh ularni ham hidoyatga boshlasin, adashtirmasin. Dunyoni urushdan o'zi Alloh omonda qilsin. Xususan bizning yurtimiz tinch va osoyishta ekan azizlar, biz bu oyda nima qilishimiz kerak? Biz ma'naviy urushib yurganlar bo'lsin, arazlashib yurganlar bo'lsin, janjallashib yurganlar mana shu Rajab oyini hurmatidan bu narsalarni to'xtatib, bir-birlari bilan do'stona ahillikni tiklamoq kerak. Rajab oyi azizlar, bu Ramazon oyini kirishligidan belgi. Chunki Rajabdan keyin bir oy Sha'bon oyi, undan keyin Ramazon. Demak, biz Ramazonga tayyorgarlik ko'rishlikni hozirdan boshlashimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Rajab oyi kirganda quyidagicha duo qilardi ekanlar. Siz bilan biz ham bugun Rajab arafasida turar ekanmiz, ushbu duoni qilishligimiz lozim. Ya'ni Rasulimiz alayhi salom Allohumma barik lana fi Rajab va Sha'ban va ballighna Ramazon derdi ekanlar. Ey Allohim, Rajab va Sha'bon oylarida bizga baraka ato qilgin va bizlarni Ramazon oyiga yetkazgin. Biz ham buni duo qilishimiz kerak. Sizu bizlarni ham Rajab va Sha'bon oyiga eson omon yetkizgan Robbimiz Ramazon oylariga ham sog' omon yetkizsin. Rajab oyida nima amallar qilish kerak? Ko'pchilik Rajab oyida mana bunday kunda ibodatlar qilish kerak, mana buncha namoz o'qish kerak yoki mana bu masalalar deb aytiladi. Bu gaplarni juda ko'pi zaif azizlar. Sahih qavullarga tayanmagan. Shuning uchun ulamolarimiz aytadiki, Rajab oyida maxsus qilinadigan biror bir belgilab qo'yilgan ibodat yo'q. Lekin Rajab oyida Payg'ambarimiz alayhisolam ko'p nafil roza tutganlar. Sahobalar aytadilarki, Payg'ambarimiz alayhisolam Rajab oyida roza tutganini ko'rib, o'zot qaytib og'zini ochmasalar kerak deb o'ylardik. Lekin og'zini ochib yurganini ko'rib, bu zot qaytib roza tutmasalar kerak deb o'ylardik degan ekanlar. Demak, biz ham shundan xulosa qilishimiz kerak. Rajab oyida himmat qilgan odam, imkoniyatini qilgan odam nafil roza tutmoqligi kerak. Lekin nafil roza tutgan odam "Men nafil roza tutyapman" deb tutmagan odamni oldida faxr qilmasin. Umuman azizlar, hamma nafil ibodatlar bu maxfiy bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisolam shuni o'rgatganlar. Biz ujubdan, riyodan saqlanishimiz kerak. Kim roza tutgan bo'lsa, Alloh qabul qilsin. Kim tutmagan bo'lsa ham biz buni hech qachon ma'lumot qilmaymiz. Chunki bu Rajab oyining rozasi faqatgina ixtiyoriy qilinadigan ibodatdir. Shunday ekan azizlar, Rajab oyida agar imkoniyatimiz bo'lsa, sog'ligimiz ko'tarsa, himmatimiz ko'tarsa, roza tutaylik. Va bu albatta bizni Ramazon rozasiga tayyorlaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday qilganlar, demak Rajab oyini ba'zida roza tutib, ba'zida tutmagan ekanlar, biz ham iloji boricha bu oyda ilojini qilsak, avvalida, o'rtasida, oxirida, bo'lmasa kun ora qilib yoki dushanba, payshanba, Rajab oylari kunlarida nafil rozalarni tutmoqligimiz kerak. Va bu oyda eng asosiysi azizlar, biz Ramazonga ma'naviy tayyorlanishni boshlashimiz kerak. Xafa qilganlardan uzr so'rash, haqqi borlarni haqqini ado qilish, xonadonimizga ma'naviyat ma'rifatni olib kirish va farzandlarimizni ham tarbiyasiga yanada e'tiborimizni qaratib, Ramazon oyiga tarbiyali, musaffo bir holatda kirishlikka harakat qilmoqligimiz kerak. Va hammamiz yana bir karra Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qilgan duoni takrorlab, Allohumma barik lana fi Rajab va Sha'bon va ballighna Ramazon. Ey Allohim, Rajab va Sha'bon oylarida bizga baraka ato qilgin va bizlarni Ramazon oyiga yetkazgin. Rajab oyini bizlar yaxshilikda o'tkazishligimizni Alloh nasib qilsin deb Allohdan so'rab qolaman. Qidamizdagi eng muhim masalalardan bittasi takfirchilik tushunchasini gapirmoqchimiz azizlar. Takfir deganda bu bir musulmon ikkinchi bir musulmonni kofirga chiqarish. Bir-birlariga kofir deb murojaat qilishlik bu juda yomon ekanligini gaplashamiz. Bir xilgilar aytayaptiki, kofir deb chaqirmang, kofir deb murojaat qilib bo'lmaydi desek, hujjat keltirayotganlar ham bor, internetda ko'rib qolyapman. Mana Qur'oni Karimda ham Alloh taolo "Qul ya ayyuhal kafirun" degan-ku. Ayting ey Muhammad, ey kofirlar deb ularga topshiriqda ayting. U Payg'ambarimiz alayhisolamning davridagi mushrik, haqiqiy chin kofir bo'lib turganlar bilan la ilaha illalloh deb turgan odamlarni tenglashtirib bo'lmaydi.
Biz aytayotganimiz içimizde mu'min musulmon bo'lib turgan, la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb turgan odamni kofirga chiqarmaymiz. Aslo bu mumkin emas. Aslo. Quyida siz azizlarga o'sha hujjatlarni birma-bir keltirishga harakat qilamiz. Takfir deganda birovni kofirga chiqarish, kofir deb hisoblash ma'nolari tushuniladi. Ya'ni bir insonni musulmon ummatidan chiqib ketdi deb hukm chiqarish, Alloh saqlasin. Qur'oni Karimda Alloh azza va jalla aytadiki, "Estaizu billah. La taqulu liman alqa ilaykum assalam lasta mu'minan." Sizga biror bir kimsa yo'liqib sizga salom bersa, uni mu'min emassan demanglar. Ya'ni Alloh azza va jalla oyati karimada shoshma shoshadlik bilan birovni mu'min emasligi haqida hukm chiqarmaslikda aytyapti. Salom berib turgan insonni sizga kelib mu'min emassan demang der. Qanday qilib aytishimiz mumkin? Qandoq qilib biz uni sen musulmon emassan deyishimiz mumkin? Alloh saqlasin. Mu'min musulmon odam hech qachon bir birodarini kufrda ayblamaydi. Rasulimiz alayhi salatu vesselam aytadilar ki "Talafatu min asli al-iman." 3ta narsa iymonning aslidandir. 3ta narsa iymonning aslidandir dedilar. La ilaha illalloh degan kimsaga tegmaslik, uni gunohi tufayli kofir demaymiz, amali tufayli islomdan chiqarmaymiz. Imom Abu Dovud rivoyat qilgan hadis. Mana bu hadisda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytayaptilar. Iymonning belgisidan birinchisi la ilaha illalloh degan kimsaga tegmaymiz. Biror bir gunoh ish qilib qo'ygan bo'lsa, buni kofir demaymiz. Islomdan chiqib ketdi, ummatdan chiqib ketdi deb aytmaymiz. La ilaha illalloh degan odamdan. Chunki mana o'zingizlar yoshlar internetda ko'ryapsizlar-ku. Osongina falonchi kofir, pistonchi kofir, yoki bo'lmasa kofirlar, kofirlar bilan yashayotganlar, kofirga xizmat qilayotganlar, mana shu iboralar ko'p ishlatilyapti. Har o'qiganda badanimiz titraydi. Nima deyapti bu odam? Axir bu to'g'ridan to'g'ri payg'ambarimiz alayhi salomning so'zlariga qarshi chiqyapti. Qur'on oyatiga qarshi chiqyapti. Qiyomatda nima deb javob beradi? Biror bir kimsani gunohi uchun hech qachon biz uni kofirga chiqarmaymiz azizlar. Hech qachon. Rasulimiz alayhi salatu vasallam aytadilarki, kim mu'min kishini kofirga chiqarsa, uni o'ldirgandek gunohkor bo'ladi dedilar. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda. Kim bir mu'min musulmonni kofirga chiqarsa, sen kofirsan desa, o'shini o'ldirgan bilan barobar. Lekin qanday qilib bu gapni aytilyapti? Ular aytyapti, gunohi kabira ishni qildimi, gunohni qildimi, tamam bu kofir. Namoz o'qimadimi, u kofir. Mana bu ishni qilmadimi, u kofir. Hatto keyingi paytda shularni kofir demaganlarni o'zi ham kofir degan gapni gapirishadi. Shuning uchun biz bu masalani ko'taryapmiz, chunki bu yomon illat ekanligi, qiyomatda javob beradigan Allohning huzuriga borganda eng yomoni mana shuni javobi og'irligini aytyapmiz. Chunki payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadiki, kim bir musulmonga qarab "ya kafir, ey kofir" deb qo'ysa, aytadilar Rasululloh, faqat ba'a biha ahaduhum ay kana kama qala va illa raja'a alayhi. Ey kofir deb qo'ysa, o'sha ikkisidan bittasi albatta kofir bo'ladi. Hali aytgan odam kofir bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa aytgan odamning o'ziga bu so'z albatta qaytadi. O'zi iymondan chiqib qoladi. Shuning uchun hech qachon kofir deb murojaat qilib bo'lmaydi sizlar, chunki yuqorida aytganimizdek, kofir deyishlik u insonni o'ldirgan bilan barobar. Mana bir paytlar havorij degan toifalar chiqqan. Buni ko'p gapirdik. Xavorijlarning eng katta xatolari ham azizlar, ularni mana shu insonlarni, musulmonlarni kofirga chiqarish bo'lgan. Arzimagan narsasi bilan bu kofir bo'ldi deb hukm chiqarib o'rgan va natijada hammasini o'limga hukm qilgan.
büyük sahabanın farzandı, sahabelerden. Ayağını bilen keli yaptı. Ayağını karnında bolası var. İki de havariç keli yaptı da, haligilerden saval verip durup, saval elini eşitti de, bu kafirken öldürüş gereği deyip, yerini öldürdü. Ayağında karnında bolası var, ayağını et yaptı ki, benim karnımda balam var, Allah'tan korkuyorlar, bunu da kımıyorlar deyse, karnını yorup, bolasını meydanıp taşa varıştı. İkileler ağzını yürgenden ki, bu tarihte meşgul vakıya. İkileler ağzını yürgenden ki, bir de şehirde yerde düşüp dururken bir hurma adımı, bir meyvanı alıp yegenidi, bir nasraniydi, bağdan şüphe gerek. Şehirde etti ki, ha sen dedi bunu egesinden soramazsan yedin ki, bu senin haram buladı deyse, ağzını alıp, estağfirullah deyip, Kudadan huzur soruyor. İşte Müslümanın bolasını karnından alıp meydalep taşa varsa hiç ne samasakken o, lakin yet boyuysa günah sana yaptı, görüyorsunuz. İlimsizliğine akıbatı. Cahilliğine akıbatı. Bu havariciler şunca, şunaka işler kılışken. Şunların akıbatı da hatta ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahli aileleri geçe suikast bulduk. Nebireleri geçe azizler. Resulümüz Aleyhisselatü Vesselam bir payetler başıdan silip, irkelatıp, yüzlerinden kopup, bana ne varam, bana okşaydı bu, koruyapsızlar mı? Deyip irkelatken nebiresini, kellesini tanesinden cüda kılıp, yüzüge tüpürü maskara kılışmadı mı? Onu kılıyetkenlerim, la ilahe illallah diye tuğdu olsun. Demek, eğer tek koysak azizler, küfürge ilan kılıçlık, haddeden aşişlik kucayı bora olursa insan özünü başkaları almaya kalır. Bu hemmesi şeytanda hilles. Şunun için biz kayıtta kayıtla et yapmış ki ey braderler birbirimizi küfürde ayıplemeydik. Doğru. Günah iş kılsa bu günah kıldık. Allah'ın huzurunda bu cevabı var. Lekin günahı sebeple hiç kaçan biz ahli kıbleni kafir deyip etememiz. Bu sözde ayet alıyoruz. Lekin günahkar değiliz. Ben otken cümada ettim tecavide. Bir yigit şu geplerden biraz na doğru düşüngen mi? Kelim müracaat kıl yaptı ki şu geplerimizi o başka bir damlanın gepini ap gelip hangi hücret kıl yaptı. Bana bunu falancı damla, pistancı damla, atlarını etmeyeyim ben. İnternette ait yap, falancı karakeler ait yaptı ki o. Demek ki siz na doğru talkın kıl yapsınız. Kim namaz okuması kapır diye yaptı. Namaz dindi üstünü mü? Ha şunu değil. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namazdı. Farzga qo'shgan endi juda hujjatlarni keltiryapti. Yosh yigit, men quloq solib o'tirdim, gapini bo'lmadim, endi balam o'tiraydi. Bu ishlar haqiqatan Allohning buyrug'i. Buni qilmasa gunohkor bo'ladi. Buni qilmasa lekin kofir bo'lmaydi. Agar siz aytgandek kofirga hukm qilsak, tasavvur qiling deyapman o'y yigitni. Otangiz qachondan beri namoz o'qiydi? Ha, endi o'qib qoldi. Oldin o'qiganmi yo'q, o'qimagan. Unda otangiz oldin kofir bo'lgan bo'lsa, onangiz namozda bo'lgan bo'lsa, onangizni musulmon deb hukm qilsak, musulmon bilan kofir turmush qursa bo'ladimi? Yo, bo'lmaydi. Unda ularda nikohi nima bo'ladi? Bo'lmaydi. Unda sizning hukmingiz nima bo'ladi? Aytayapman bolaga, unda sizning hukmingiz nima bo'ladi? Siz hozir o'zingiz men benikoh tug'ilganman deyapsizmi? O'ylanib qoldi, ko'rdingizmi biz nima uchun aytayapmiz? Çünkü bir de insandır. Günahı tüfeyle kafir de hüküm kılıp olmayı. Asi, günahkar, tavba kılsın. Allah'a tavba kılsın. Lekin asla kufur de hüküm kılıp olmayı.